İmtihon topshirish jarayonlari paytidagi ba'zi fotosuratlar ham ommaviy axborot vositalarida keng muhokamalarga sabab bo'layapti. Birgina Andijon viloyatidagi holatga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tizimida kinolog sifatida 10 yildirki faoliyat olib borayotgan Sardor Ubaydullayev birgina harakati ortidan kun qahramoniga aylandi. U imtihonga kelgan nogironligi bo'lgan qizni bir manzildan ikkinchisiga yelkasida ko'tarib olib ketayotgani aks etgan fotosurat orqali qahramon bo'ldi deyishimiz mumkin. Kichkina qizcha onasi bilan chiqib qiylanayotganligini, oyoqlari gips holatdaligini ko'rdim. Shuni ko'rib o'zimni farzandim ko'z oldimga keldi. Farzandiman. Xuddi shu qizga o'xshab shu yerga davlat imtihoniga kelgan edi prezident maktabiga. Kerakli joyga olib chiqib ko'rsatib qo'ydim, joyiga yetkazib qo'ydim. Bu endi bizga doimiy xizmat vazifamiz, u oddiy holat, odatiy holat. Nafaqat men, balki barcha ichki ishlar tizimida ishlaydigan barcha xodim, meni o'rnimda bo'lgan xodimlar hammasi ham shu ishni qilgan bo'lardi. Bizi birinchi ustozimiz bo'lardi maktabda Zamir Ahmedovni. Shu inson aytgan edi: agar onangni boshingda kaftingda ko'tarib yursang, ayolingni kiftingda ko'tarib yurgin, degan nasihatlari shu esimda qolib ketgan. Shuncha ayollarni ulug'laymiz. Hozirgina imtihon topshirib chiqdim o'zim ham. O'qib, afsir bo'lib, sidqi dildan sadoqat bilan xizmat qilamiz. Xalq e'tibori va e'tirofi eng yuksak e'tirof, lekin shundan tashqari u ana shu viloyat hokimi tomonidan ham rag'batlantirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman.